Bir odam Hazrat farishta Malakul Maut farishtaga, o'lim farishtasiga aytibdi: "Janob, sizni muomalangiz ham ajoyib, xohlagan paytda kelib qolaverasiz", debdi. Dunyoni qoidasi borki, kattaroq odamlar bir joyga keladigan bo'lsa, kelishidan oldin xabar beradi, debdi. Siz bo'lsa xabar qilmay kelasiz, debdi. U kishi aytgan ekanlar, Malakul Maut: "Dunyoda man shu qadar ko'p xabar beramanki, manchalik birov xaber bergan emas", debdilar. Isitma bo'lganing mandan kelgan xabar, sochingni oqargani mandan kelgan xabar, belingda quvvat ketgani mandan kelgan xabar, balangdan bala tug'ilgani mandan kelgan bitta xabar, deydilar. Lekin bu xabarlarga senda quloq solish bo'lmasa, man nima chora qilay, dedilar. Alloh taborak va taolo Qur'oni Karim azimushshanda aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Avalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara va ja'akumun nadir." Qiyomatda Alloh taolo aytar ekan: "Oyo bandam, agar nasihat olaman desang, nasihat olgudek, kifoya qilgudek umr senga bermadimmi? Nasihat olaman, o'zimni o'ylayman desa kifoya qilardi. Har qanaqangi odamga shunchalik umr berar. Va sizlarga ogohlantiruvchi kelmadimi?" deydi. Mufassirlar ogohlantiruvchidan, qo'rqituvchidan murod kim edi desa, ko'pchilik Hazrati Payg'ambar alayhissalatu vassalom debdilar. Ogohlantiruvchidan murod. Va ko'pchilik mufassirlar nazirdan murod sochni oqligi debdilar. Va ba'zilar odamni nabirasi debdilar. Sizlarga nabira kelmadimi degani u, ogohlantiruvchi kelmadimi degan.